Hasanboy Saidov qalamiga mansub ushbu suratlar 2004 yili hozirda hayot bo'lgan rassomlar asarlarini dunyoga tanitishni ko'zlagan Meridian Art International Group ingliz kompaniyasi tomonidan sotib olingan. Bu asarlar 1,5 ming nusxada ko'paytirilgan va ijodkor imzosi tushirilib 600 dollardan sotuvga qo'yilgan. U ilk suratini 1974 yili sotgan ekan. Mustaqil bir portret kartina uchun yozilgan etyud. Buni Tretyakov galereyasi Moskvaga sotib olishgan. O'sha paytda 500 rubl bergan. Menga u 74 yil haqida gapiryapman. U paytda rubl dollar bilan teng edi. 500 dollarli ishda bu. Hasanboy aka o'z asarlarida sarkarda, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur hayotini yoritishga harakat qiladi va ko'plab suratlarda shu mavzuni tasvirlaydi. Bundan tashqari u o'shni dunyoga tanitgan farzandlarini tasvirlashga ham harakat qiladi. Kosmonavt Solijon Sharipov 2000 yillarda o'shdan Parijgacha ot aravada borgan taniqli jurnalist Ziyo Muhammad safariga bag'ishlab chizilgan rasmlar shular jumlasidandir. Qariyb 70 yoshni qarshilagan qahramonimiz hozirda ham ijod qilishni to'xtatmagan. U o'z uyida maxsus ustaxona qurib, bu yerda o'z suratlari ko'rgazmasini ochmoqchi. Hozir endi do'stlarimiz ko'rishib turibmiz. Lekin oldin ko'p bo'lardi. Rassomlar meni maslahat qo'yib, meni ustaxonamda albatta bo'lishardi. Shu rassomlardan Botir Jaliyevlar bu yerda bo'lgan. Hayot tashvishlaridan biroz toliqqan musavvir yurak xurujini kechirgan. Shu vaqtlarda tinchlik va xotirjamlikni istagan rassom o'zining sevimli ishidan chekinadi. Biroq uning ijodini qadrlagan insonlar daldasi hamda xayol olamida paydo bo'lgan bir qator yangi asarlar g'oyasi uni yana ijodga qaytishga majbur qiladi. Shaharning osudaroq hududida yana bir ustaxona ochgan Hasanboy aka bu yerda avvalgidan ham ko'proq va samarali ijod qila boshladi. Bugun ham yangi buyurtma va o'z g'oyalarini qalamga tushirish bilan ovora. Uni 1993 yilda O'shdagi Qirg'iziston rassomlar uyushmasi ishga taklif qilgan, biroq u buni rad etgan. Borib ular bilan ish talashgim kelmadi, chunki ahvol juda og'ir edi. Rassomlarimizga ish yo'q edi. Chunki keyingi paytlarda haligi texnikalar chiqib, kompyuterlar chiqib, rassomlarning ishlari chekiga chiqib qoldi. Hasanboy aka bolalik chog'idan boshlab rasm chizishga qiziqib keladi. Otasi boshqa rayonda ishlagani sababli uyida yolg'iz qolgan bolakay his-tuyg'ularini qog'ozda aks ettirib kelgan. Asta-sekin bu harakatlar rassomchilikka qiziqish uyg'otgan va unda kelajakda buyuk rassom bo'lish orzusini yaratgan. Hozirda Hasanboy akani o'shlik do'stlari va hamkasblari ham qadrlashadi. Uning o'tkazgan har bir ko'rgazmasida ishtirok etib kelishadi. Saylibdi 2-4 mustaqasini ko'rdim. Burun bir yalpi mustaqasinda qo'ygan ishlerin orasidan yaxshi ishleri bor edi. Shoqton emgakdagi suratlar. Orasi ben ko'pti bitgan qiyin suratchi, Ilisovatik. Unda aytganda o'yinda yaxshi biledi. Hasanboy aka hozir Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi akademik teatrda rassom bo'lib ishlab, uning 100 yilligiga tayyorgarlik ko'rmoqda. U bu bayramga bag'ishlab teatrning mashhur san'atkorlari va xalq artistlari suratlarini chizmoqda. Aytish joizki, Qirg'izistonda 200 dan ortiq taniqli rassomlar bor va ulardan 30 dan ortig'i O'shda yashab ijod qiladi. Ularning qalamiga mansub asarlar doimiy ravishda xalqaro ko'rgazmalarda namoyish etiladi. Sherzod Yusuf, Azam Muzrekov, Intimaq.